Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz obunachilarimiz, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun inshaalloh Muallim soni kitobimizdan 2-chi darsimizni o'tamiz. Qani unda sizlar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Azizlar, agar yodingizda bo'lsa, biz o'tgan darsimizda mana bu arab tili harflarini o'qilishini o'rganib chiqqan edik. Hozir birinchi darsimizni birozgina takrorlab olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, xo, dal, zal, ro, za, sin, shin, sod, vod, to, vo, ayn, g'oyn, fa, qof, kaf, lam, mim, nun, vav, ha, lam, alif, ya. Mana azizlar, o'tgan darsimizni takrorlab ham oldik. Endi 2-chi darsimizni boshlasak ham bo'ladi. Mana bu ko'rib turganingiz tayoqcha va tepadagi chiziqcha a harakatini bildiradi. Bu esa tayoqcha va pastdagi chiziqcha esa i harakatini bildiradi. Mana bu tayoqcha va bizni tilda aytganda virgul bu u harakatini bildiradi. Ya'ni a, i, u. Keyingi harfimiz ro harfi. Agar yodingizda bo'lsa, biz birinchi darsimizda r harfini doimo o talaffuzi bilan o'qiladigan harflar turkumidan deb aytgan edik. Ya'ni buni o'qilishi ro, ri, ru, ar, ir, ur. Mana bu r harfini tepasidagi tumaloq belgi bu sukun hisoblanadi. Sukun hech qanday harakatni anglatmaydi. Faqat yana sukunning pastidagi harfni o'zigina o'qiladi xolos. Ya'ni ar, ir, ur. Keyingi harfimiz z harfi. Za, zi, zu. Az, iz, uz, zar, zir, zur, azru, izru, uzru, urzu. Takrorlaymiz. Za, zi, zu, az, iz, uz, zar, zir, zur, azru, izru, uzru, urzu. Yangi harfimiz m harfi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, biz m harfini faqatgina mana bu ko'rinishda tanib olgan edik. Endi m harfi aslida Qur'onda 3 xil yozuvda keladi. Ya'ni hozir biz darsni o'qish mobaynida tushunib olamiz. Qani unda boshladik. Ma, mi, mu. Am, im, mur, muz, rum. Amara, umira, amru, imru, romzu, irmi. Mar, mar, rom, rom, zam, zam, ar, zam. Takrorlaymiz. Ma, mi, mu, am, im, mur, muz, rum, amara, umira,
Amru, imru, ramzu, irmi, mar mar, ram ram, zam zam, ar zam. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Inshaalloh sizlarga tushuntira oldim degan umiddaman. Agar tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa yoki savollaringiz bo'lsa, video ostida qoldirishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.